nussaning tishi tushdi bismillah tayyormisiz akajon opma <laughs> mashinani birdan yurg'izasan bo'pti shunday qilaman hmm. bir ikki ketdi alhamdulillah nihoyat undan qutildim. oyijon qarang kavak tishim tushdi endi uni nima qilsam ekan siz uni yostig'ingiz ostiga qo'ying shunda biror yaxshi sovg'a olasiz sovg'a qayerdan keladi uni oyim beradimi ha buni ertaklarda eshitganman tushgan tishga sovg'a olish mumkin u ertak ertakka esa ishonmaslik kerak akang to'g'ri aytdira mm. astag'firilloh nega tishing bu qadar qorayib ketdi ekan a shuning uchun ikkingiz tishingizni doim yuvib berishingiz kerak xo'p oyi a nima qilyapsiz oyijon qo'lingizdagi nima mana bumi buni nomi misvok o'g'lim buni yaqinda haj ziyoratidan qaytgan qo'shnimiz sovg'a qildi rasululloh sallallohu alayhi va sallam va sahobalar mana shu bilan tishlarini yuvganlar xuddi tish щotkasidekmi oyijon tish pastasidek hamma? ha misvok bugungi kunda biz foydalanadigan tish pastasidan ko'ra foydaliroqdir misvok og'zingizni musaffo tishlaringizni oppoq va o'zingizni sog'lom qiladi voy u tishlarimizni oqartiradimi ha antaning tishlari ham oppoq emas hey uni nima qilmoqchisan qizim anta qani kela qol aziz do'stlar agar tishingiz birdan og'rib qolsa ota onangizga sizni tish shifokor huzuriga olib borishlarini ayting alloh subhanahu va taolo bizdan faqatgina katta amallarimiz uchun emas balki misvok ishlatishdek kichik amallarimiz uchun ham rozi bo'ladi ushbu multfilm porloq media buyurtmasiga ko'ra registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi e'tiboringiz uchun rahmat